10 variant 43 savol. Ti plazmid tarkibida umumiy juft nukleotid bo'lib, unga yodgen kiritilgan. Yodgen 20% adenin tashkil qilib, shu bo'lak tarkibida guanin va sitozin o'rtasida 450 ta vodorod bog'i mavjud. Shu plazmid tarkibidagi umumiy timin foizi 40% ga ortdi deyapti. Ha, yaxshi. Demak, bizda Ti plazmid bor, yodgen rekombinant plazmid. Ya'ni Ti plazmid bo'lgan, unga yodgen borib yopishgan. Natijada rekombinant plazmid paydo bo'lgan. Biz qiladigan ish, birinchi ish nima? Guanin sitozin o'rtasida, ya'ni bu yodgen tarkibidagi 450 ta vodorod bog' bor deyilyapti. Demak, 450 ni 3 ga bo'laman, 150 chiqadi. Bu 150 sitozin, 150 ta guanin degani. Bizda aytilyapti, yodgen tarkibida 20% adenin bor. Demak, yodgen tarkibida 20% adenin bo'lsa, 30% guanin bo'lishi kerak. Endi proporsiya qilsak, agar 30% 150 ta bo'lsa, 20% qancha? Albatta 100 dan tashkil qilyapti. Xo'p, yaxshi. Davom etamiz. Shu plazmid tarkibidagi umumiy timin 40% ga ortdi. Demak, timin yodgen Ti plazmidga kelib birikkandan keyin timinning miqdori 40% ga ortibdi ekan. Nimaning hisobiga 40% ga ortyapti? Aynan mana shu 100 ta kelib qo'shilganning hisobiga. Bu 100 tasi 40% bo'lsa, 100%, ya'ni dastlab bundagi o'zi qancha edi? 250 ta. Demak, Ti plazmidda dastlab 250 ta bo'lgan ekan. Timin. Ti plazmidda deyapmiz 1000 juft nukleotid, ya'ni 1000 ta bu zanjirda, 1000 ta bu zanjirda. Agar bu zanjirdagi 1000 tadan 250 tasi timin bo'lsa, 750 tasi bu sitozin bo'ladi. Endi biz bemalol rekombinant plazmid tarkibidagi nukleotidni topishimiz mumkin. Demak, mana bu 250, bu 100, 350, bu 750, bu 150, 900. Tamam, topib oldik. Jarayon oxiridagi guanin sitozin orasidagi vodorod bog' dastlabki plazmiddagi vodorod bog'idan nechtaga farq qiladi? Demak, mana bu narsa plazmiddagi vodorod bog'lar soni 250, mana 250 ko'paytirilgan 2, 750 ko'paytirilgan 3. Ikkovini qo'shamiz, 2750 ta chiqadi. Mana bu jarayon oxiridagi guanin sitozin o'rtasidagi vodorod bog'ini topish uchun 900 ni ko'paytiramiz 3 ga. 2700. Farqi qancha? 50 taga farq qilar ekan. Bu savolda yodgen tarkibidagi adenin rekombinant plazmiddagi sitozindan necha marta kam? Yodgen tarkibidagi adenin o'zi nechiga teng? 100 ga, to'g'rimi? Rekombinant plazmidda sitozin qancha? 900 ta. Bu 900 ta, bu 100 ta. 900 ni bo'lamiz 100 ga, 9 marta demak adenin kam ekan. Ya'ni bu 100 ta, bu 900 marta kamda. Yodgen tarkibidagi vodorod bog'lar soni juda oddiy. Bilamiz, bu 100 ni ko'paytiramiz, 150 ni 3 ga ko'paytiramiz. Tamam, qo'shamiz. Javob 650 ta ekan. 100 ko'paytirilgan 2 adenin timin o'rtasida, 150 ko'paytirilgan 3 guanin sitozin o'rtasida. Ana endi rekombinant plazmid tarkibidagi fosfodifir bog'lar soni nechta? Hurmatli kurs ishtirokchilari, kitobimizning dastlabki nashrlarida aynan mana shuning javobi orqasida xatoroq ketgan. Ya'ni rekombinant plazmid tarkibida fosfodifir bog'lar deyilyapti. O'zi qancha nukleotid bor? 350 adenin, 350 timin, 900 guanin, 900 sitozin, jami 2500. Ba'zida biz fosfodifir bog'ini topish uchun ikkini ayirib yuboramiz-ku. Bu ham tipi o'shandek ayrilgan, shuning uchun 2498 yozilgan. Lekin afsuski, plazmid tarkibida fosfodifir bog'lar soni nukleotidlar soniga teng bo'ladi. Plazmiddagi demak nukleotid soni fosfodifir bilan teng. Shuning uchun hech qanday 2-3 ni ayirib o'tirmaymiz. To'g'ri javob 2500 ta. Oxirgi savol, Ti plazmida tarkibida umumiy kimyoviy bog'lar soni nechta? Bu ham misol og'riqli, ya'ni mana bu haqida gap ketyapti. Vodorod bog'ini bildik 750 ta, unga qo'shyapmiz 2000 ni. Javob 4750. Nega 2000 ni qo'shdim? Bu aniq vodorod bog'. Bu esa fosfodifir bog'. Ya'ni 1000 juft nukleotid dedik-ku.
Bu 2000 ta nukleotid degani va bu 2000 ta fosfodiefer degani. Javob esa 4750 bo'ladi. Albatta bu ayrim kamchiliklar yangi nashrlarda to'g'rilanyapti 100%. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.